Prezidentimizga shular sabab bo'lib, omadim kelib qolib, shu videoyim yetib borsa, inobatga olinsa, rosa xursand bo'lardim. Bulbulini tagi bilan kestirib, o'zini ayolga aylantirib olgan bir maxluq bilan Parij, Pazor Olimpiadasida ringga ko'tarilgan chempionimiz, men chempion deyman, bokschimiz Setora kecha yutkizdi. Buni hammamiz bildik. Jangdan oldin ham bilib turuvdik bunaqa natija bo'lishini. Erkak kishi bilan ayol kishini sportda emas, boshqa sohada ham solishtirish, bir-biriga raqib qilib qo'yish xato-yu. Men uchun bu jinnilik. Shuning uchun bu videoni ko'rib turgan yurtdoshlarimdan iltimos qilib, sportchimizni ko'nglini ko'tarish uchun kommentariyada Setora chempion deb yozishga chaqiraman. Oddiy o'zbekistonlik bir yigit sifatida, 37 milliondan ortiq aholini bitta kichkinagina vakili sifatida sportchilarimiz O'zbekistonga qaytganda oltin medal sohiblarini qanaqa mukofotlasangiz, Setorani ham shunaqa mukofotlang. To'g'risi bu qiz meni opam emas, singlim emas, tanishim emas, hayotim davomida biror marta ko'rmaganman ham. Lekin begona deyishga tilim bormaydi, chunki vatanimiz bitta-yu. Setora, siz biz uchun chempionsiz. Men transman, qiz bo'laman deyish, agarda Yevropada so'z erkinligi bo'ladigan bo'lsa, bu narsani eshitayotgan odam uni qiz bola deb qabul qilishi majburiyat ekan-da, to'g'rimi? Men nima demoqchiman? Kecha bo'lgan pazor chempionatda qattagidir bir transga qarshi qo'pol qilib aytganda, bizani qiz bola boksyorimiz Setora ringga ko'tarilishi bu ahmoqlik deb hisoblayman. Qattagidir bitta tabiati buzuq maxluqotni so'z erkinligi shuncha son mingta aqli rasso odamni so'z erkinligidan ustun ekan-da, kuchli ekan-da, to'g'rimi? Ya'ni agarda sizga birontasi men qiz bo'laman desa, "Sen qiz bo'lasan" deb qabul qilmaysiz-ku, to'g'rimi? Bu chempionatni tashkillashtirgan, bu boksni tashkillashtirganlar qabul qilib, "Sen qiz bo'lasan" deb uni ringga qo'yib yubordi. Men shuni aqlimga hali ham sig'dira olmayapman-da, to'g'risi. AIBA prezidenti Umar Krimlov bizani boksyorga bu pazor chempionat deb 100 ming dollar va'da qilyapti. Lekin biz o'z vatandoshimizni ertaga qanaqa kutib olamiz? Menga shu qiziq bo'ldi. Hammani men Setora chempion deyishga chaqiraman. Kommentariyada yozib qoldiringlar, o'zi ko'rib xursand bo'lsin va murojaatim prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevga, iltimos sizni bir og'iz so'zingiz bilan shu boksyorlarimiz ertaga chempionatdan kelishida chempiondek kutib olishga sharoit qilinadi, deb to'g'risi. Bu videoni maksimalni tarqatinglar, maksimalni repost qilib tashlanglar. Chempionlarimizni chempionlardek kutib olamiz. Rahmat hammaga. Xitoylik bilan tushdi bizni ham yurtimiz va o'shanga yutqizib qo'ydi. Ilochisi yo'qda yutolmaydi-da, u erkakda oldi degi Xitoylik. Yo'q, Olimpiya o'yinlarini borku, LGBT o'yinlari qilib qo'ya qolasan, bo'ldi. Nahoy kerak unaqa Olimpiya o'yinlari. Nahoy, to'g'rimi? Olimpiya o'yinlarining ochilish marosimini ko'rib ko'ynim aynib ketdi. Erkaklarni xotinlarning kiyimiga kiygizib, bo'yantirib, hamma narsasini ko'rib, bilib, mustur qilib Olimpiya o'yinlarining ochilish marosimini qildi. LGBTni qo'llagani mayli o'rtoqlar, LGBTni Olimpiya o'yinlariga tiqib nima bor? Qizlarning orasida bittasi musulmon davlatdan, bittasi musulmon davlatdan, bittasi Xitoydan. Ikkala o'yin transvestit. Qizlar bilan bo'kish turtirib yurishdi-da, shunaqa qilib medal olamiz deyishyapti. Bu norma emas. Erkak kishi bo'lib tug'ilib, ayollarni sportida qatnashish bu norma emas. Sog'lom turmush tarzi va sportni targ'ib qilish kerak bo'lgan olimpiada ochilishiga nafsi buzuq body positivchilarni go'yo'la diskriminatsiya bo'yotgandek olib chiqish bu norma emas. Sportga siyosatni aralashtirib, butun dunyo tomosha qiladigan olimpiada o'yinlari orqali insonlarga mafkuraviy hujum qilish bu norma emas. Ishonchim komil, bu narsalarni noto'g'riligini tasdiqlaydigan insonlar yetarlicha va toki biz bor ekanmiz, bu narsalar norma emasligini eslatib turamiz. Ochig'i gapirmoqchi emas edim. Lekin Setora singlimizni mag'lubiyatidan so'ng jim turmaslik kerak degan xulosaga keldim. Xalqaro Olimpiya qo'mitasiga taklif. Erkaklar o'rtasida musobaqalar bor. Ayollar o'rtasida musobaqalar bor. Paralimpiada musobaqalari bor. Endi xunasalar o'rtasida musobaqalar qilinglar. Bechora sharhlovchilar ham qiynalib ketishdi. Testosteroni balanmish. O'zini ayoldek his qilarmish. Xunasa denglar. Shumi biz intilayotgan Yevropa? Shumi biz intilayotgan taraqqiyot?
g'alati emasmi? Qizlar biz uchun yutdik inshaalloh. Biz uchun chempion edi. Dast o'yinni o'shalarni jangga beramiz patanasi. Hammasi oldinda. Bu birinchi va oxirgi emas. Biringa uje ortga yo'l yo'qda. Chiqdik oxirgacha kurashish. Nimaga yig'layapsiz hozir bo'lmasa? Endi bu yerga yutish niyatim bilan kelgandek, albatta g'alaba qozonish uchun kelgandek. Mag'lubiyat hamma uchun ham bo'ladi. Bu meni qizim. Sizlarni tun ko'rayman. Yurak parahi bilan to'lgan. Agar qo'llaringizdan kelgan joydan boshlanishni so'rayman. Operatsiya 30 ming so'rayman. Sizlarga o'tinib so'rayman. Bolam uchun. Bola degan hech qayerim yo'q. Hech qayerga bora olmayman, hech kimdan yordam so'ra olmayman. Sizlardan mendan qaytmas, Allohdan qaytsa. Bolangizdan kelgan joydan so'rashingizni so'rayman. Xudojon, iltimos sizdan hech kimdan yordam so'ra olmayman. Yurak parog'i bu. To'g'ri. Har kun doktor job. Har kun banshaga aparaman. Hozir turgan joyimiz ham ijarada. Kuniga 50 mingdan to'layapmiz. Sizga nima deysiz? Qo'yarsan degan joydan qilishni so'rayman. Shu bolam uchun. Tezroq qilmasa. Unutishim mumkin.